Bismillahirrahmanirrahim. Mübarək Ramazan ayının uluq keçələrindən biri də Allahın kəlamı Qur'an-ı Kerimni təravih namazı da xətim bolədigan bir peyddə mübarək ləhzələrdə birgəlikdə tinçlik, amallik əsasında görüşüb dinimiz, diyanətimiz, şəriyyətimiz barəsində ilimlərimizni yana həm çukurlaşdırış niyyətidə bir sohbat quruş baxtigə müyəssər bulduk. Bu məsidini daimi qavumlərəgə əxbarat tariqəsində əytəmiz kim, Allah Ta'ala özü yardan berib, müyəssər qılıb, şərait payda berib olub, ötkən yili xalqımız üçün juda kereklik bo'lgan bir mavzu, ruhiy tarbiya mavzusi, axloqni sayqallash, qalblarni poklash, musaffo qilish, turli ichki ma'naviy kasalliklardan qutulish ma'nosidagi turkum suhbatlarini o'tkazdik. Ana shu ruhiy tarbiya deb atalmish kitobni birinchi juz'ida, qismida inson qalbini pokligini saqlab borishi uchun kerak bo'ladigan omillar haqida so'z yuritdik. Ibodatlarni bu ma'noda qanday xizmat qilishini o'rganib chiqdik. Undan keyin inson balasini qalbida paydo bo'lib o'rnashib qoladigan ba'zi bir kasalliklarni, ruhiy xastaliklarni muolajasini qildik. Yolg'onchilikmi, chaqimchilikmi, bo'xtonchilikmi yoki boshqa bir yomon xulqlar, kibr, manmanlik, havoyi nafsga berilish va boshqa bir qancha bemorliklarni, xastaliklarni o'rganib, ularga nisbatan Qur'oni Karimda qanday munosabatda bo'lingan, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlarida qanday hadislar bor, sahobalar, ulug' mujtahidlarni bu borada qilgan ijtihodlari nimadan iborat, bunaqa kasalliklardan chiqib kelish sabablari va ularni davolash yo'llari kabi bir qancha narsalarni o'rgandik. Bu yil avvaldan o'sha darslarni davom ettirib, mana 3 kun oldin, 4 kun oldin yangi bir ikkinchi qismga o'tdik. Bu o'tish tiklanish deb ataladi. Poklanib bo'lgan qalbni endi yaxshi islomiy sifatlar bilan tiklash borasida qator suhbatlarni qilyapmiz. Bu tiklash uchun har bir mu'min musulmon odamga ma'lum bir maqomlarni egallash zarurati borligini aytdik. Maqom deganda insonda jo bo'lgan yaxshi bir sifat. O'sha sifat doimiy ravishda unda o'rnashib qolgan bo'lishi kerak. Uni ajralmas bir qismiga aylangan bo'lishi kerak. Mazkur sifat ishlashini talab qiladigan narsa hayotida sodir bo'lsa, haligi sifat o'z-o'zidan ishlab, mazkur narsani dinimiz asosida hal qilishga egasiga yordam beradi. Ana shu maqomlardan tavhid maqomini o'rgandik. Tavhidga asoslangan ibodat maqomini o'rgandik hamda ixlos maqomini o'rgandik hamda sidiq sadoqat maqomini o'rgandik. Bugungi maqom yana har bir mu'min musulmon banda o'zida mujassam qilishi lozim bo'lgan imkoniga, bilimiga, iqtidoriga qarab ozmi ko'pmi shu maqomdan nasibador bo'lishi lozim bo'lgan maqomlardan biri zuhd maqomini o'rganamiz. Zuhdni bizni tilimizda, adabiyotimizda, og'zaki so'zlashuvimizda zohidlik deb tushunib qolingan. Tarjima shunaqa bo'lgan. Zohidlik nima va unga bog'liq ba'zi bir ma'lumotlarni
Allohning o'zidan yordam so'ragan holimizda muolaja qilishga harakat qilamiz. Zuhd so'zi, zohidlik so'zi arab tilidagi so'z bo'lib, lug'atda oz narsa degan ma'noni bildiradi. Arablar aytadiki, men falon narsani bilishim zahid, ya'ni oz bilaman degani. Zuhd so'zi ana shu oz ma'nosidan kelib chiqib, bir narsadan yuz o'girish, biror narsadan voz kechish ma'nosiga ham ishlatiladi. Qalb xastaliklarining tabiblari bo'lmiş mashoyixlarimiz, ruh tarbiyasining ustozlari zuhdning ta'rifida aytadilarki, zuhd niyat bilan savob umidida dunyodan, mol-u mulkdan, hoyi havasdan, obro'dan, mansabdan tiyilish. Yuz o'girish ulardan. Shuni zuhd deb ataladi. Bu boradagi buyuk imomlardan imomi G'azzali aytadilarki, bir narsadan zuhd qildi degani undan rag'batini o'girdi degani bo'ladi. O'zi qiziqib turar edi, rag'bat qilib turar edi, endi qiziqish yo'qoldi, boshqa yoqqa burildi. Ana endi o'shi o'girilgan narsa, demak, undan chetda qoldi-da, burilgan narsasi unga rag'bat qilgan narsaga aylandi va muhabbat qo'ygan narsaga aylandi. Zuhd haqiqiy bo'lishi uchun, zohidlik haqiqiy bo'lishi uchun nafs xohish qiladigan, istab turadigan, huzur qiladigan, yaxshi ko'radigan narsadan burilib, undan afzalroq narsaga yo'nalish kerak. O'ziga yoqmaydigan narsanidan yuz o'girsa, uni zuhd demaydi. O'zi uchun shundoq ham yoqmay turibdi. Ko'ngli ko'tarmay turibdi o'zi. Uni yuz o'girmaydi, o'zi aslida uni yomon ko'radi. Lekin zuhd bo'lishi uchun o'zi yaxshi ko'rib, ko'ngli tusab, ishtiyoqi bo'lib turgan narsani shu yaxshi emas ekan, undan ko'ra bu yoqda Allohning savobi bor ekan, ajr bor ekan, oxiratda maqomi bor ekan deb haligindan rag'batini qaytarib, rag'batni bu yoqqa bursa, ana o'sha zuhd bo'lar ekan. Demak, zuhdni sobit bo'lishi uchun rag'bat qaytarilib voz kechilgan narsa bo'lishi kerak va rag'bat yangitdan qilinib muhabbat qo'yilgan narsa bo'lishi kerak. Albatta, burilgan keyingi narsa avvalgisidan yaxshi bo'lishi kerak. Ana shunda zuhd bo'ladi deyiladi. Ko'proq dunyoni hoyi havasidan, ortiqcha maishatdan, keraksiz narsalardan yuz o'girib, oxiratni savobiga umidvor bo'lishni zohidlik deyiladi. Qur'oni Karimning ko'pgina oyatlarida bu dunyoni hoyi havasidan chetlanishga targ'ib bor. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Al-malu val banuna zinatul hayatud dunya. Val baqiyatus solihatu khayrun 'inda robbika thawaban va khayrun amala. Mol dunyo. Bola chaqa bu dunyoni zinati. 5 kunlik dunyoni hoyi havasi. Lekin Robbing huzurida boqiy qoluvchi solih savoblar bulardan yaxshi. Bulardan yaxshi, umidvorlik uchun ham savob yaxshi. Oxiratdan umid qilaman desang, bu taraf foyda bera olmaydi, bunisi foyda beradi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ayyuhan nasu inna va'dallohi haqqun. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور ay odamlar albatta Allohning va'dasi haqdir bergan va'dasi yuzaga chiqadir qiyomat qoyim bo'ladi hisob kitob bo'ladi bu dunyoda kim nima qilsa o'shinga yarasha jazo yoki mukofotini oladi Shuni unutmanglar.
sizlerini bu hayatı dünya gururga ketkizip aldap koymasın. Sizlerini Allah'tan umudvar kılıp şeytan yoldan urmasın. Ha, Allah keçirerdi, özü kıla oraya deyici, başarı kıl yaptığı degen hayal ketip kalmayılar. Allah'ın vaadesi hak. Kıyamet buladı degen vaadeni bergen mi? Buladı. Hisab kitabı buladı degen mi? Buladı. Zerre miktarı da narsa çitte kalmaydı hisabını kılaman degen mi? Kıladı. Hemme kıganıge yereşe ceza yakı mükafat aladı degen mi? Uyan buladı. Demek dünyaya uçup kalmayılar. Şeytanga aldanıp kalmayılar. Hüttü bana şunga oşugan ayetler Kur'an-ı Kerim'de bir kança var. Bularını okuturamız. Hemmesi her utgende, her organgende siz bilen bizge dünyaya aldanıp kalmazlık. Dünyaya nisbeten kuldan kegenice zahut buluşlikke davet hesaplanan. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerine nazar saladığım olsak, hadisi şeriflerinin cümlesi de hem zuhdge, zahidlikke ait özüge yaraşa münasip hadisler var. O şey hadislerinin biri de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ayet ediler ki, İnni kuntu nehaytukum an ziyaretil kuburi fe emmel ana fezuruha. فَإِنَّهَا تُزَهِّدُ فِي الدُّنْيَا وَتُذَكِّرُ الْآخِرَةِ Ben sizlerini kabirlerini ziyaret kılıçtan kaytargan edim. Ama indi kabirlerini ziyaret kılavurin. Çünkü kabirlerini ziyaret kılıç bu dünyaya zuhd kıldıradı. Bu dünyadan yüz ögürtüredi. Bu dünyadan vazgeçtiredi. Ve ahiretini esinizge saladı. Dediler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dastlabki payette adamların hemmesi kabirlerge sığınış, topunış, o şu kabirdegilerini özüge huda, sakta hudalar kıvalış derdige muptala bolup şirk dertli bilen ağırıp durgen payette Müslümanlarga tevhid akidesini yakşırak uzlaştırış maksadları Resulullah kabirlerini ziyaret kılıçtan kaytarganidiler. Çünkü kabirini ziyaretine bağırdı mı şirke uğraleşedi adam. Şirke uğraleşedi. Kasidir kabirge tapınadı, kasini gedir koy ataydı, mal ataydı, yoksurtadı, konsurtadı. Ne maddir bosa? O şu vakitte, İslam yenge kegen payitte, aşı kabristan bar ki şirke eylenip koganadı. Şunun için Müslümanların barmayılar kabirge de koydular. Vakit saat otu, Mumun Müslüman bo'lgan shaxslarning qalbida tavhid aqidasi tamakkun topib, mustahkam joylashib, tavhid nima, shirk nima, hammasi aniq bo'lib, uncha-muncha shirk yoki boshqa narsalarning ko'rinishlari musulmonlarni adashtirmaydigan vaqtga kelganda, endi keyin shu hadisni aytdilar. Men avval sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan man qilgan edim, endi qilinglar. Buni foydasi bor. Bitta foydasi ziyaretçi kabirlerini ziyaret kıyandan ki bu dünyaya zahid bu kaladı. Çünkü bağırıp körüp de dünyanı soruyken padişahım yatıp da. İlmi bilen hem beni ağzıya karatı yürüyen alimem yatıp da. Kuraşta hem beni yıkıp yürüyen pahlavanım tıfrağı tayıda yatıp da. Beva beçareye mi o şehirde? Kembağal. Ha? Muhtaçı hem o şehirde. Ha. Biz hem akıbatımız çöyken de beş günlük dünyaya uçup umurumuzu bekar otkızmasızlığımız gereken bu yakını öyle bir hudadan yakşırak mükafatı arış payıge çüşüşümüz gereken degen hayal keledi ve dünyanın hayi havasından zahidlikke otadı. Yani ularga rahmeti komayı kaladı. Ziyarette şuna kabuladı. Yana bir hadiste etiledi ki Câ'a racunun iler Rasulü sallallahu aleyhi ve selleme ve kal Ya Rasulallah dulleni ala amelin in izâ ameltu bihi ahabbani yallahu ve ahabbani annesu Kale izhed fi dunya yuhibbeke allahu ve izhed fîmâ fî eydin nâsi yuhibbuke annesu Bir adam kirdi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın huzurlarına vardı.
aytdiki, ya Allohning rasuli, meni bir amalga dalolat qiling. O'sha amalni qilsam, meni Alloh ham yaxshi ko'rsin, bandalar ham yaxshi ko'rsin dedi. Birdaniga. Ham Allohning muhabbatini qozonmoqchi bitta amal bilan. Ham odamlarning muhabbatini qozonmoqchi. Qaysi amal shu dedilar, Rasululloh aytdilarki, dunyoga zohid bo'lgin, dunyodan yuz o'girgin, Alloh seni yaxshi ko'radi. Odamlarning qo'lidagi narsadan yuz o'girgin, odamlar seni yaxshi ko'radi dedilar. Ya'ni odamlarning moli mulkiga, qo'lida yurgan narsasiga tamagir bo'lmagin. Umuman ishing bo'lmasin. Tashab qo'ygin, odamlar seni yaxshi ko'radi. Haqiqatdan shunaqa. Haqiqatdan shunaqa. Ana kim Allohga muhabbat, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lmoqchi bo'lsa, bu dunyoni qalbiga joylab, shu dunyoni tashvishida o'ralashib qolmasin ekan, Allohni unutib qo'ymasin. Ana bu dunyoda zohidlik bo'lsa, Allohning muhabbatini qozonadi. Va bu dunyodan odamlarning muhabbatini qozonaman desa, yana zohid bo'lsin ekan. Odamlarning qo'lidagi narsaga ko'z tikmasin. Tamagirlik qilmasin, umidvor bo'lmasin, balki yuz o'girsin, parvo qilmasin. Hech narsaga arzimaydigan narsa deb qarasin, odamlar shunday yaxshi ko'radiki bu odamni. Nihoyatda yaxshi ko'rishadi. Boshqa bir hadisda Rasul akram alayhissalotu vassalom zohidlikni ta'riflab aytadilarki, az-zahadatu fid-dunya laysa bi tahrimil harami va doya'il mali. Bal أن لا تكون ما في يدك أحب إليك ما في يد الله تعالى. Dunyodagi zohidlik deydilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Halol molni harom qilish bilan yoki qo'lidagi bor molni zoya qilish bilan bo'lmaydi. Alloh xalaq qilib qo'ygan rizqlar turibdi. Men zohid bo'ldim, dunyodan yuz o'girdim, bular endi menga harom deyish bilan zohidlik bo'lmasa kerak. Oho, shuncha mol to'planib qopti, men zohid bo'lmoqchiman, buni tashavaray, zoya bo'lsin, savob olaman deb ham bo'lmasa kerak. Zohidlik nima? Zohidlik shu debki, qo'lingda turgan mol Alloh taolo beradigan savobni oldida hech narsaga arzimay qolsin. Qo'lingdagi mol turibdi-yu, bu arzimagan narsa, Xudo menga va'da qilayotgan savob bundan yaxshi deydigan holda bo'lgan. Hadisni davomida aytadilarki, va takuna iza asobatka musibatun hiya awthaqu bika law anna Alloha tarakaka fiki aw abqaka fihi. Yana holing shunday bo'lsinki, Alloh seni bu dunyoda bir musibatga uchratgan bo'lsa, shunga sabr qilib olgan savobing Alloh meni kasal qilmaganda yaxshi bo'lardi deganga olib bormasin. Kasal bo'ldim yoki musibatga uchradim, sabr qilib savob oldim, shu menga yaxshi. Kasal bo'lmaganimda yaxshi edi deganing bo'lmaydi. Yoki musibatga uchramaganimda yaxshi bo'lar degan gaping bo'lmaydi. Mana shu zohidlik dedilar Rasul akram alayhissalotu vasallam. Zohidlik to'g'risida kelgan oyatlar, hadislar, boshqa shar'iy dalillarni o'rgangan mashoyixlarimiz zohidlikni bizga yanada chuqurroq tushuntirishadi. Yanada ko'proq ma'lumotlar berishadi, hukmlarini ham bayon qilishib beradi. Harom narsadan zuhd qilishlik har bir mu'min musulmon uchun farzu ayndur deydilar. Alloh harom qilgan narsadan yuz o'girish, voz kechish, unga umuman qaramaslik mo'min bosh borki, kim bo'lishidan qat'iy nazar, farzi ayn, boshiga farz.
Alloh harom deb qo'ygan narsadan yuz o'girmasdan unga borib yuz tutish, uni qilish yoki qandaydir bir narsa qilish mutlaqo mumkin emas. Ikkinchisi, oxiratda zarar berishi aniq bo'lgan narsaga zohid bo'lishlik vojibdir. Bir ish bor, shuni qilgan odam oxiratda qilgani uchun gunohi bo'ladi-da, savol so'roqqa tutiladi. Shariat belgilab qo'ygan o'zi. Shundan zuhd qilish, shundan qochish, shundan yuz o'girish, unga yaqin kelmaslik mu'min musulmon banda uchun vojibdir. Undan keyingi qism shubhali narsalar. Haromligi aniq emas, shubha. Haromligida shubha bor, halolligida shubha bor. Aniqlanmasdan shubhalanib turibdi. Bunda deydi, hukmi shubhani hajmiga qaraydi. Agar o'sha narsani haromlik shubhasi kuchli bo'lsa, uni tark qilish vojibdir. Haromlik shubhasi kuchsiz bo'lib, halollik tarabi g'olibroq kelsa ham, tark qilsa mustahab ish bo'ladi. Shubhada? Shubha. Undan keyingi zuhdni qismi ortiqcha narsalarda zuhd qilish. Ortiqcha narsalardan yuz o'girish. Ortiqcha narsalardan nima? O'zini olib qochish. Bunga hamma narsadagi ortiqcha narsa kiradi. Misol uchun gapdagi ortiqcha. Keragidan ortiq bema'ni gaplarni gapirishdan zuhd qilish kerak odam. Chunki u gaplarning savobi yo'q. Agar savobi yo'q bo'lib qolsa ham mayli edi, ko'proq gunohga chorlashi bor. Behuda gap gapirilyapti, vaqt o'tyapti, kimnidir, yana uni ham shu holatga o'tkazilyapti. Shundan demak zuhd qilinishi yaxshi bo'ladi. Behuda ortiqcha keragi yo'q savollardan ham zuhd qilish kerak deydi ulamolarimiz. Yuz o'girish kerak. Keragi yo'q savol berilyapti. O'zini ham, so'ralayotgan odamni ham, birga o'tirganlarni ham umrini zoya qilyapti, behuda gap bilan, savol bilan avora qilyapti. Va shunga o'xshagan boshqa hamma keragidan ortiq narsalardan zuhd qilishi kerak. Endi zuhdni yuqori nuqtasi dedilar, Allohning muhabbatidan, Allohning roziligidan boshqa hamma narsadan yuz o'girish. Ana shu holatlarni, demak, ulamolarimiz yaxshilab tushuntirib berganlar. Shu ta'limotlar asosida dunyodagi zohidlarning imomi payg'ambar alayhissalotu vassalomning o'zlaridirlar. Bu zoti va barakot alayhissalotu vassalom zohidlikda hammaga o'rnak, namuna, zohidlikni to'liq shakllantirgan o'z shaxslarida zot hisoblanadilar. U kishining zohidliklari har qadamda bilinib turgan. Dunyoni hammasi yig'ilganda u kishiga bir pashani qonatichadik qadr qimmatga ega bo'lmagan. Menga agar Uhud tog'i tillo qilib berilsa deydilar. 3 kungacha uyimda bitta ham qolmasdi, ya'ni bitta donasi ham qolmasdi, haqdor odamlarga bo'lib berardim deydilar. Haqiqatan qo'llariga nima tushsa, shuni darhol odamlarga, haqdorlarga bo'lib berish paydan bo'lganlar. O'zlari yotoq joylarida yotib sahobalar kirganda o'rnidan turgatsalar, bo'yrani izlari yonboshlarida turardilar, sahobalar yig'lashar edi ko'rib. Robbul olamining mahbub payg'ambari, sarvari olamni yotoqlari shundan iborat edi. Bunga o'xshagan misollar nihoyatda ko'p. U kishining madrasasida o'qib ta'lim olgan zohidlik hujjatini, shahodatnomasini olgan sahobalarni har biri dunyoga tatiydigan zohidlar edi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlari davlat boshlig'i bo'lib turgan, xalifa bo'lib turgan davrlarida odamlar qarasa bozorda yuribdilar. Bir qo'y terisini yelkalariga savolganmishlar. Hamma yoqda duv-duv gap bo'lib ketib,
u kishini qabiladosh qarindoshlari yugurib borib, hay, hammani oldida sharmanda qildingiz bizni-ku. O'zingiz davlatni boshlig'i bo'lsangiz, yurishingizni qarang bozorda. Deyishib, haligi ta'na qilishib, tuzroq bir holatga o'tishini taklifini qilganda, kim turlaring? Men Rasulullohdan afzal bo'lamanmi? Nima deyapsan o'zi sanlar? Men shu yurishim yaxshi deganlar. Uzun bir Hazreti Umar'ın doğrusunda rivayet var. Barcha kitaplarımızda kegan. Ahnaf ibn Qays radiyallahu anhu rivayet kıladılar. Umar'ın halifelik davrlarida biz barıb Fars'ını, Rum'ını fatih kıldık. Uç taraflarını hemme halkını, halayıkını Müslüman kılıp Müslümanlığa koştuk. Orcaga çüşkan mal-ı mülklerini alıp özümüz o şehirlerini kiyimlerinden kiyip xursand bo'lib, endi Umarni bir rozi qilaylik, suyunchini aytaylik, xursandchiligiga sherik bo'laylik deb juda katta umidlar bilan keldik. Borib Umarni ro'parasiga turdik, shart yuzini o'girdi, u odam ketib yubordi. Bizni kim sanam demadi, so'rashmadi ham, umuman bizga yo'q degan muomala qildi. Turgan joyimizda qatib qoldik. Nima qilishimizni bilmaymiz. O'tirib olib maslahat qildi. Nima qilaylik endi? Bizdan xafa bo'ldi bu odam. Buni Ali ibn Abi Talibdan boshqa odam tuzata olmaydi. Shu odamni oldiga borib biz iltimos qilaylik. Shunday shunday hol bo'ldi. Endi sen Hazrat Umarni oldiga kirib gaplashgin, bizni qabul qilsin degan maslahatni qilib Hazrat Umarni Alini oldilariga bordilar. Bo'lgan voqeani aytishdi. Hazrati Ali dedi, "Yo, men bu ishga aralashib tusha olmayman" dedilar. "Bu meni qo'limdan kelmaydi, kechirasizlar." Hazrati Umarning o'g'illari Hazrati Abdulloh ibn Umarning oldiga borishdi. "Hay, Abdulloh, bizga yordam ber, ishimiz chatoq. Otang mana shu mashinada ishlarni qildi. Sen nima bo'lsa ham bolasisan, borib aralashib tushgin, bizni qabul qilsin, gapimizni eshitsin, biz faqat yaxshilik olib keldik." Nimadan xafa bo'layotganini bilmaymiz biz. Unda Hazrati Abdulloh ibn Umar aytdiki, "Men bilaman" dedi. "Kiyimlaringizni qaranglar" dedi. "Bu yerdan qanaqa kiyimda ketgansizlar? Dunyoga o'ralib qopsizlar-ku." "Otamga shu yoqmagan" dedi. "Otamga shu yoqmagan. O'zingizlarni o'nglanglar, yaxshi bo'ladi." "Hammamiz bordik" dedi. "Butun bor narsamizni yechib, izlab yurib, o'sha ketayotgandagi kiyimlarimizni topib kiydik" deydi. Kiyib yana to'planib kelyapti deb uzoqdan quchog'ini ochib kirib, hammamiz bilan hech narsa bo'lmaganday rosa quchoqlashib so'rashdi deydi. Umar. "Marhabo, marhabo, xush keldinglar. Umuman hech narsa bo'lmagandek. Oxirimizgacha hammamiz bilan quchoqlashib so'rashdi, tabrikladi. Hamma narsani qildida, keyin mana ularni olib kelib deydi, mol dunyoni oldilariga qo'ydik, o'zimizga bo'lib berdi" deydi. "Hammamizga." Boshimiz osmonga yetdi. Keyin o'tirib olib aytdiki, "Bu odamni bir endi sal tuzataylik. Mana u kiyib yurgan kiyimida 12 ta yamoq turibdi. Yegan ovqatini bir ko'chada yurganlar bilan birga yeyapti. Buni oldiga axir turli davlatlarning rahbarlari kelyapti, elchilari kelyapti. Sal bir o'zini o'nglamasa bo'lmaydi." Maslahat qildik. Maslahat qildik, "Buni kim aytadi endi? Buni ham aytadigan odam yo'q. Falonchi bo'lmaydi, pistonchi yaramaydi. Qizi Hafsa aytsa-chi, Rasulullohning ayollariku u." Borishdi. Borib Hafsa onamizga aytdilar, u kishi yo'g'ma aytolmayman dedilar. Osha onamiz aytdilar, "Men aytaman" dedilar. "To'xtab turinglar, men sizlarga shu masalani hal qilib beraman." Bo'pti-da, mana keyin Hazrati Umarning huzuriga borib, "Amirul mu'minin, sizga mana shunda gap bor. Siz endi bir katta jamoani boshlig'isiz. Oldingizga turli qavmlar kelib turibdi, vakillari. Ularni kattalarini holini bilamiz. Sizni mana bu kiygan kiyimingizda 12 ta yamoq tursa, o'tiradigan joyingiz tayini bo'lmasa, nima gap bo'lsa topib gapirganlar endi. Endi shunga mana bu xaloyiq iltimos qilyapti, bir kiyimingizni tuzroq qilsak, sizga hech bo'lmasa bir kunda 12 marta taom pishirib beriladigan bo'lsa, nima bo'lsa ham har bir katta xalqni rahbarisiz. Mana u sheriklaringiz bilan birga o'tirib yesangiz taomlarni, u bu" deb haligi gaplarni aytdilar. "Hay Oyisha,
Shu gapni sen, menga sen aytyapsanmi? Ha, men aytyapman. O'zingni bilchi, qani? O'zing aytsi, Rasululloh bug'doy nondan 3 kun ketma-ket to'yganmilar yo'qmi? Ha, to'yganlari yo'q. Palon bo'lganmi? Yo'q. Ha, bo'lgani yo'q. To'shaginda 2 qavat to'shak hisob qilganda kechasi turib bittasini oldirganlari rostmi, yolg'onmi? Ha, rost. Xo'p, yana menga nima deysan? Yana menga nima deysan? Men sendan buni kutmagan edim, dedilar. Qaraylar. Demak, u kishini shaxsi shuni talab qilyapti. Zohidliklari yuqori darajada. Va shunday qoldilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu va karrama vajhahu xilofatlari Kufada bo'lgan. Kufada boshliq bo'lib turganlarida xodimlari xabar berganki, Baytul Molda, ya'ni davlatning moli saqlanadigan omborda buncha mol turibdi. I, shuncha to'planib qoldi. Ye, chatoq bo'ldi buni, unaqa qilmalaring. Darhol tezlik bilan, zudlik bilan haqdorlarni to'playlarda, biror chaqa qo'ymasdan bo'lib beringlar dedi. Yugur-yugur qilib, tez-tez bo'l qilib xalqqa tarqatishdi. Tarqatib bo'ldi dedilar, endi dedi omborxonani supurib suv sepinglar dedi. Supurib suv sepdilar, ne borib joy namozlarini solib, 2 rakat namoz o'qib, Xudoga shukr shundan qutuldim dedilar. Ana shu darajada bo'lingan, shuning uchun ular baquvvat bo'lishgan, Allohning muhabbati ular bilan bo'lgan, xalqning muhabbati ular bilan bo'lgan. Ana zohidlik mana shunaqa nozik narsa. Buni ba'zi birlar tushunmaydigan holat ham bor. Bizi dinimizda tarki dunyochilik yo'q-ku. Bu tarki dunyo emasmi? Degan savol chiqadi. Yo'q, tarki dunyo emas bu. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlar: "La rahbaniyata fil islami." Islomda rohibchilik yo'q, ya'ni tarki dunyochilik yo'q. Bu tarki dunyo emas. Bu dunyoni muhabbatiga berilib, unga qul bo'lib qolmaslik. Qul bo'lib qolmaslik. Balki dunyoni muhabbatini qalbidan chiqarib, uni o'rniga Allohning muhabbatini joylashtirish. Tarki dunyo qilmaslik. Balki dunyosi uchun, ibodati uchun, o'zini hayot kechirish uchun kerak bo'lgan narsani qilinadi. Mana shu narsalarni bayonida aytiladiki, misol uchun oziq-ovqatdagi zohidlik qanday bo'ladi? Oziq-ovqatda. Demak, oziq-ovqatni keragidan ortiq yeyish yaxshi emas. Keragicha yesa bo'ladi. Ba'zi bir zohidlar shu muyassar bo'lganini yeyishgan. Bu sal turib pastroq ekan, yaxshiroqini istaylik demagan. Birinchi uchratganini yeyishib, Xudoga shukr qilib ketavergan zohidlar bo'lgan. Ba'zi birlari ha, bir yaxshiroqini yesagan bo'ladi degan ma'noni aytgan. Sufyon as-Savriyga o'xshagan zohidlar, u kishi safarga chiqsa ham go'sht qovurtirib, yana bular o'zlariga kerak narsalarni safarga ham birga olib ketar ekanlar. Mana shularni ham zohid deb urgan. O'zini go'shtini qovurtirib, yedagan yana bir xo'raginimi boshqasini qo'shib olgan odamni ham zohid deb urgan, chunki muhabbati yo'q. Qorin bandasi emas ular. Yeydi, shariat ruxsat bergan chegarada yeydi. Isrofga o'tmaydi, maishat parastlikka o'tmaydi. Ana mana shunga ruxsat berilgan. Kiyimdagi zohidlik. Ba'zi bir zohidlar shu past darajada kiyinishgan. Ba'zilari o'rtacharoq kiyinishgan. Yana ba'zilari yoppa yaxshi kiyinishgan. Rasul Akram alayhissalotu vasallam ham sovg'aga berilgan choponlarni boshqalarni kiyganlar. Aytmoqchimizki, doim janda bo'lishi kerak degan tushuncha yo'q. Ortiqcha zeb-ziynat bermasdan,
kiyim bilan faxrlanmasdan, unga muhabbat qo'ymasdan avratimni to'sib turibdi. Yozda issiqdan, qishda sovuqdan saqlab turibdi. O'zimga avroq bo'lib turibdi degan ma'noda kiydi. Uy joy ham shunaqa. Ba'zi bir zohidlar uy joy qilmasdan takiyalarda, u yer bu yerlarda yashaganlar. Ba'zilar shu qo'lidan kelganicha qo'l uchida bu narsalarni qilib olib shu bo'ladi menga deganlar. Ba'zilari uy joy masalasi me'yorida tursa, uni savobi ham, gunohi ham yo'q qilaveramiz deganlar. Ular ham zohid hisoblangan. Uy joyga ketadigan asbob anjom masalasida ham shu. O'ziga keragini olib, oilasiga keragini olib, chizib qo'yib kelganlar ko'rsin, palonchinikidan mani chinim ko'p bo'lsin, palonim ko'p bo'lsin degan tushuncha ularda bo'lmagan. O'ziga, oilasiga yetarlik olishib, shuni ishlatishgan, ana uy anjomlari ham zohidlikni chegarasi shu darajada bo'lgan. Ana shunda singari, demak, mol-u dunyoda ham shu. Mol-u dunyoda ham shu. Ba'zilari umuman mol-u dunyoga qiziqmasdan zohidlik qilgan, ba'zilari o'ziga, oilasiga yetarligini, demak, o'zida lozim tutgan, ba'zilari o'zimdan ortib qolsa boshqalarga beraman deb ko'proq bo'lsa ham, lekin molga muhabbat qo'ymay, u molni tutishga o'zlariga ijozat berganlar o'zlari. Obro' mansabda ham shu. Obro' mansabda ham shu. Mana shu haqiqatlarni yaxshi bilib olish kerak. Bir taraflama bo'lish kerak emas. Zohidlik bu tarki dunyo degan tushuncha noto'g'ri. Zohidman deb turib nimani xohlasa qilsa bo'laveradi degan gap ham noto'g'ri. Zohidlik dunyoni sevmaslik, dunyoga qul bo'lib qolmaslik, mol-u dunyo, hoyi havas, ayshi ishratni aytganiga yuradigan bo'lib qolmaslik, balki qalbi doimo Allohning muhabbati bilan turadi va mol-u dunyoga umuman e'tibor yo'q, muhabbat yo'q, unga o'zini ovora qilmaydi. Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziy juda buyuk zot. Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziy shu o'zimizni Maridan. O'z zamonasini zohidlarining imomi bo'lgan. Ilmda, ma'rifatda, fatvoda, tafsirda, hadisda, zuhdda hammaga ustoz bo'lgan zot. Juda buyuk zot. Ana shu zot tijoratining sarmoyasi 400 ming dinor ekan. Tijoratining sarmoyasi 400 ming dinor ekan. Yillik daromadi 100 ming dirham ekan tijoratdan tushadi. Lekin qalbida zarracha bir tiyinni ham muhabbati yo'q. Fuzayl ibn Iyoz, yana katta taqvodor zohidlarni ko'zga ko'ringanlardan bittasi aytgan ekan. Abdulloh ibn Muborak, "Hay imom, siz doim bizni zohid bo'l, zohid bo'l deysiz. Dunyoga qiziqmadingiz. O'zingiz bo'lsa Xurosonning molini Makkaga tashiysiz. Buni qanaqa tushunamiz?" deganda, "Hov, menga qara Abu Ali, menga qara. Men buni qilsam o'zimni obro'yimni saqlash uchun qilaman. Dinimni obro'sini saqlash uchun qilaman. Senga o'xshaganlar bo'lmaganida men tijorat qilmasdim" degan. Demak, o'sha zohidlarga ham, boshqalarga, talaba ilmlarga ham shuni ta'minlab turgan o kishi. "Senga o'xshaganlar bo'lmaganida men bu tijoratni qilmasdim" deganlar. Demak, uni muhabbat qilib, Abdulloh ibn Muborak boy degan nom olay degan ma'noda qilmaganlar. Demak, sarflaydigan joylar aniq, muhabbat yo'q, hech narsa yo'q, yuribdi. Ana shu ma'noda buyuk tasavvuf namoyandalaridan, hozirgi kunda dunyoda eng ko'p tarqalgan tariqatlardan birining sohiblari imomi Abdul Qodir al-Jurjoniy aytadilar. Ay, sen dunyoni qalbingdan sug'urib ol. Yo cho'ntagingga solib qo'y, yo qo'lingda tursin, zarar qilmaydi deydilar. Ko'ryapsizlarmi? Qalbda qolmasin ekan. Qalbda qolmasin, chiqarsin, bu yoqqa olsin, oxirigacha hech narsani qo'ymay, xohlasa qo'li bo'shasa qo'lda tursin, bo'lmasa pissasiga solib qo'ysin.
zarar qilmaydi, turaversin. Chunki qalbda qolmadi. Bu qalbga endi musaffo qalbga Allohning muhabbati to'ladi. Allohning muhabbati to'lgandan keyin yonida turibdimi, qo'lida turibdimi, yerga qo'yib qo'ydimi, uni farqi yo'q. Ana shu. Zohidlik deydilar boshqalari. Bir narsa yetganda masrur bo'lmasin va o'sha narsa ketganda mahzun bo'lmasin. Zohid turibdi, birov bir qop pulni olib keldi, yoniga qo'ydi, o'sha bizni ataganimiz edi, ketdi, zarracha xursandchilik yo'q bo'pti. Qog'oz ekan turibdi. Namozini o'qib bo'lguncha bittasi ko'tarib ketibdi, yana nimasi yo'q. O'zi kelganida o'zi ketdi deydi. Qani o'sha medisan chaqir yo'q. Ana qalbdagi muhabbatida mol-u dunyoni nimasi yo'q. Mana shu holatda bo'ladi. Ana shu narsa uchun azizlarimiz uringanlar. Men bundan taxminan bir 27-28 yil oldin Azharni shayxlaridan bo'lgan Abdulhalim Mahmud rahmatullohi alayhini bir tasavvuf to'g'risidagi kitobini o'qigan edim. Tasavvufga qiziqish ana shu kitoblardan boshlangan. U kishi sufi edi o'zi, Abdulhalim Mahmud. Shunda bir qissa keltirgan edilar. Bir shu zohidlik yo'lini tutgan, zohid bo'lishga harakati bor odam bir yerdan ikkita baliq topibdi-da, o'tirib birini yebdi. Birini yeb, bitta baliq yedim, Allohga shukr. Ikkinchisini nima qilsam ekan? Savol endi. Ana u faqirlarga bersammikan, yo olib qo'ysam ertaga o'zimni yesam yaxshi bo'larmikan? O'ylab, o'ylab bir faqirlarga beray debdi, bir o'zimga qolsin debdi-da, oxiri ularga ham Alloh bir rizq berar, o'zimga qolsin, ibodatni ko'proq qilaman deb o'ziga olib qo'yibdi. Olib qo'yib, xijolatni boshlanibdi. Shuni o'shalarga bersam nima bo'lardi? Olib qo'yganim yaxshi bo'lmadi-da. Xullas, o'ziga o'zi savol berib, aylanib to'xta, mana shuni endi kattaroq odamlardan so'raylik. Mani qilganim to'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri bo'lsa, ko'nglim to'ladi. Noto'g'ri bo'lsa, o'zimni tuzatishim kerak. Debdi-da, nega o'sha zamonasini mashhur shu zohidini izlab ketibdi. U odamni ko'rmagan ekan, qayerda turishlarini ham bilmas ekan, eshitar ekan. Palonchini xohlayman deb so'rab topib boribdi. Odamlar ko'rsatishdi, palon yerda. Borib ana hovlilari o'sha borsangiz kirsangiz qarasa, darvozabonlar turibdi, so'rab surishtiryapti. Ichiga kirsa qasr. Adashib kelib qoldimmi desa, palonchining uyimi ha shu. Biz ko'rishmoqchi edi, o'zlari yo'qlar, safardalar. O'tirib turing, kelib qoladi. O'tirib olib rosa o'ylanibdi. U, men qayerga kelib qoldim o'zi? Menku bitta baliqni majarasini qilyapman. Bu yerda unaqa qasrlar turibdi, xizmatchilar yuribdi. Zohidlik qayerga ketdi endi? O'ylab o'tirgan ekan, ana keyin kelishdi deb qoldi-da, shayx u zohid katta shayx kirib ketdilar. So'rashib o'tirgandan keyin, xo'p, agar kishini qalbi dunyoni muhabbatidan forig' bo'lmasa, bo'shamasa, u qalbga Allohning muhabbati joylashmagan bo'lsa, bitta baliqni ham yaxshi ko'rib qolaveradi debdilar. Shunda ana haligi odam o'rnidan turib, kechirim so'rab, men sizga shogird tushsam degan ekan. Qarang, u uy bor, qasr bor, mol-u mulk bor, muhabbati yo'q. Ali bitta baliqning muhabbati bunda turibdi. Ana o'sha orif zotga Alloh taolo bildirgan ekan shunida. Haligi odam o'zi arz qilmasdan turin aytganlar. Bandani qalbi dunyoning muhabbatidan bo'shamasa, u qalbga Allohning muhabbati joy bo'lmasa, bitta baliqni ham yaxshi ko'raveradi. Muhabbatni qo'yaveradi bitta baliqqa ham. Demak, o'zlaridagi qasrlar va u yerdagi dabdabayu as'asalar u odam uchun yo'q. Qalbida Allohning muhabbati bor, ular bir quruq surat bo'lib turibdi xolos. Mana shu holatlarni demak ulug'larimiz aytishgan, deyishgan, qilishgan. Zohidlik har bir banda uchun kuchi yetganicha, imkon boricha harakat qilib, demak o'ziga sifat qilib olishi lozim bo'lgan narsalardan hisoblanadi. Shuning uchun bu zohidlikni madhida juda ko'p gaplar kelgan. Zohidlik Allohning roziligini topish,
dunyoda xotirjam o'tish, Allohning muhabbatini qozonish, odamlarning muhabbatini qozonish, o'zini turli xavf-xatarlardan himoya qilish va hokazo va hokazo sonsiz sanoqsiz xayr-barakotni manbasi hisoblanadi. Shuning uchun biz o'zimizni tiklanish jarayonimizda zohidlik deb atalgan maqomdan nasibamiz yetganicha, imkoni kelganicha o'zimizga olishimiz kerak. Ana shunda haligi maqomlar silsilasida yana bitta maqom paydo bo'ladi. Alloh xayr barakot, yaxshi natijalarni inshaalloh ato qiladi. Tavakkul so'zi arabcha so'z bo'lib, tavakkala yatavakkalu tavakkulan dan olingan. Lekin bizda shu tavakkul maslarini o'rniga tavakkal deb o'rganib qolganmiz. Bitta harfni demak boshqacha talaffuz qilinadi, lekin arab tilida bu katta ahamiyatga ega. Tavakkal degani tavakkal qildi bo'lsa, tavakkul tavakkal qilmoq ma'nosini bildiradi.